Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'rguvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Uyg'urlarning Hong Kongni qo'llash harakati kuchli ta'sir qo'zg'adi. Qur'oni Karimni ko'ydirish qilmishiga bo'lgan norozilik yana bir baldaq yuqori ko'tarildi. Amerika Vyetnam hukumatiga Xitoyga qarshi qo'llanish uchun paraxod bermoqchi. Qozog'istonda qadimki turk yoziqlari barliqqa kelgan kun xotirlandi. Tövəndəki ixtiyanlar xəbərlərimizdən təfsili məzmunlarda bolsun. Dünyanın hər qaysı yerlərdə aktiv fəaliyyət qılıb atqan Ömər Qanat, Erkin Sidaq, Qozzat Altay, Maysan Mütəllib, İlham Məhmud, Bəxtiyar Ömər, Tuyğun Abdüveli, Xalmurat Uyğur, Arslan Hidayət, Tumaris Almaz, İradə Qaşqari, Tahir Emin Uyğuriyan qatarlıqlar Uyğurlarning Hong Kongluqlarni qo'llash harakati chaqiriqiga ovoz qo'shib, Hong Kongluqlarning 6 oydan beri o'z erkinligi uchun Xitoy hukumatiga qarshi qilib atgan namoyishini qo'llab, Uyğurlar Hong Kongluqlarni qo'llaydi. Xitoy hukumati hammamizning dushmani. Biz murini muriga taraf Xitoyga qarshi birliksab qurishimiz kerak deganlarni bildirdi. Ularning qo'llash sadolari 100 minglagan Hong Kongluqlar, Tayvanliklar va boshqalarni ta'sirlantirgan. Uyg'ur Milliy Hareket Tashkiloti rahbari Robiya Qodir xonim mundaq dedi: "Yaxshimisizlar Hong Kongluq do'stlar? Men Robiya Qodir. Uyg'urlar sizlarni qo'llaydi. Xitoy Kommunistik partiyasi bizning dushmanimiz. Biz yengimiz. Ular mag'lub bo'ladi. O'zinglarga ishoninglar, adolatga ishoninglar. Yaratquchi madadkor bo'lsin." Ömər Qanat əpəndi söz qılıb, Hong Kongluqlar duş kelayotgan məsələ dəl biz duş kelgan məsələlərni əsıltidir. Saqçılarning Hong Kong yoshlarga zo'ravonlik qilishi kishining g'azabini qo'zg'aydi. Dunyo buningga kuchli harakat qo'zg'ishi kerak. Uyg'urlar sizlar bilan birga va sizlarni qo'llaydi degan. Uyg'ur projektlari fondi raisi doktor Erkin Sidaq söz qilib, biz Sharq Turkistondagi Uyg'ur xalqi Xitoy Kommunist partiyasi ishg'ol qilib olgan 70 yildan beri Uyg'ur milliy kimligi va mavjudligini saqlab qolish uchun kurash qilyapmiz. Biroq hozir biz Xitoy Kommunist partiyasining razil siyosati va razil niyati sababli butunlay yo'qolish kirisiga duch kelyapmiz. Navbatda Hong Kongluqlarning o'z erkinligini, demokratiyasini, asosiy insoniy huquqini yo'qotish xavfiga duch kelmoqda. Biz Uyg'ur xalqi Hong Kongluqlarning adolat uchun, erkinlik, demokratiya va insoniy huquqini saqlash uchun qilgan kurashlarini qo'llaymiz degan. Faoliyatga qatnashganlar o'zlarining nodir so'zlari bilan o'ng'uvchilarga ta'sirli nutqlar orqali Hong Kong xalqiga madad bergan. Pokiston Norvegiyadagi Qur'oni Karimni ko'ydirish vaqasini Yevropa Ittifoqi va Islom hamkorlik tashkilotida o'tirib qo'yishni qaror qildi. Pokiston Uchur aloqa va matbuot ishlari ministri Firdavs Ashiqavan Pokistonning hokimiyat beshidagi Adolat harakati partiyasining bosh ministri Imron Xon riyosatchiligidagi yig'indan keyin bayonot e'lon qilib, yig'inda Norvegiyadagi Qur'oni Karim ko'ydirish vaqasining ayblanganligini eskartib, Pokiston musulmonlarning dilini og'ritgan, buningga o'xshash qilmishlarning oldini olinishi va qaytadan yuz bermaslik uchun masalani Yevropa Ittifoqi va Islom hamkorlik tashkilotida o'tirib qo'ydiganligini ta'kidlagan. Pokiston Norvegiyaning Islomobodda turishliq bosh elchisini ministerlikka chaqirtib, vaqa to'g'risidagi andishlarini o'tirib qo'ygan va bosh elchidan Islomobodning noroziligini Norvegiya doiralariga yetkazishni talab qilgan. Norvegiyaning ko'chmanlar to'plashib o'ltiraqlashgan Kristiansand shahrida 16 noyabr oshqon o'ngchilik ideyadagi Norvegiyaning islomlashishini to'xtatganlar guruhining boshlig'i Lars Thorsen Qur'oni Karimni ko'ydirishga uringan edi. Lars Thorsenga mudoxil qilgan suriyalik yosh Ömer Daban Norvegiyaning jurnaliga bayonot berib, saqchilarning namoyishini ilgari Qur'oni Karimning ko'ydirilishiga to'sqinlik qiladiganligini bildirgan bo'lsa-mu, voqeaning yuz berishiga yo'l qo'yganligini qayd qilgan. noyabr kuni Amerika hukumatining e'lon qilishicha, Amerika Vyetnamga Janubiy dengiz rayonida Xitoyga qarshi harakatlarni kuchaytirish uchun yana bir dona chorlash paraxoti bermoqchi bo'lganligini bildirdi. Amerika hukumatining bu qarorini Amerika mudofaa ministri Mark Esper Vyetnam ziyoratida oshkorlagan. Vyetnam bo'lsa Janubiy dengiz rayonida o'zining egidorchilik huquqida ching turayotgan davlatlarning biri hisoblanadi. Mark Esper Vyetnam ziyoratida Xitoyni tanqidlab, Xitoyning bu dengiz rayonini qonunsiz holda o'zining qilib olish uchun olib berayotgan harakatlari atrofdagi qo'shni davlatlarning o'z dengiz tavallikidagi tabiiy boyliqlardan foydalanishiga ta'sir ko'rsatganligini hamda bu ahvol shu rayonning energiya bozorining muqimligiga ta'sir ko'rsatishi va urush paydo qilish ehtimolligi borligini ta'kidlagan. Qozog'iston poytaxti Nur-Sultonda qadimki turk yoziqining o'qilganligining 126-yilligi munosabati bilan faoliyat o'tkazildi. Ulug' Budun jamiyati Qozog'iston Milliy muzeyida faoliyat o'tkazib, mutaxassislar qadimki turk yoziqlariga munosabatli leksiyalarni so'zladi hamda qadimki turk yoziqlariga munosabatli hujjatli film qo'yildi. Ulug' Budun jamiyatining boshlig'i Maruat Qurmangaliyeva 25 noyabr kunining qadimki turk yoziqi o'qilgan kun ekanligini, turk yoziqi turk xalqlarining birlashish asosini tashkil qiladiganligini, madaniyat, san'at va tarix vositasi bilan turk davlatlarini birlashtiradiganligini bildirib, turk yoziqi o'qilgan 25 noyabrni barliq turk jumhuriyatlarida tabriklash orzusi borligini, kelar yili mushundaq faoliyatlarning barliq turk xalqlari tomonidan o'tkazilishini umid qiladiganligini bildirgan. Faoliyatga turkliklar va har sohadagi akademiklardan boshqa Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz, Turkman, Altay, Gagavuz, Tatar, Hakaz qatorliq turk xalqlarining vakillari qatnashgan.
1893 yılı 25 noyabr Daniyalik tilshunos Kopenhagen Universitetining o'qituvchisi Wilhelm Ludwig Thomsen Türklarning tarixini yoritib beradigan Orxon tosh obidalaridagi tekstlarni o'qigan ekan. Xabarlarimizni ko'rganinglarga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.